Bugün dünyada eng dolzarb masalalardan biri energiya resurslari va ta'minoti. O'zbekistonda sog'lom raqobat muhitiga asoslangan, narxlar shaffof ravishda shakllanadigan, eng muhimi tanqislik muammosi hal etiladigan energetika islohoti o'tkazilishi lozim. 2022-yilda esa sohadagi o'zgarishlarning huquqiy asoslari yaratiladi. Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika resurslarining narxlarini o'zgartirish to'g'risidagi qarori loyihasi bu boradagi dastlabki qadamlardan biri. Hozirgi sharhimiz loyiha asosidagi soha islohotlari, yangi tariflar va amaliyotga joriy etilishi kutilayotgan ijtimoiy norma tizimi haqida. Oxirgi yillarda mamlakatimiz aholisi va iqtisodiyot tarmoqlarini energiya resurslari bilan yil davomida, ayniqsa kuz-qish mavsumida uzluksiz ta'minlash bo'yicha ko'plab ishlar qilindi. Natijada 5-6 yil avvallari yurtimizda, ayniqsa chekka hududlarda avj olgan chiroq o'chish muammosi sezilarli darajada kamaydi. Shunga qaramay, sohani zamon talablari asosida isloh qilish, bozor tamoyillariga asoslangan muhitni yaratish, hozirda dunyo miqyosida muvaffaqiyatli qo'llanilayotgan tajribani joriy etish kabi qator ishlar hamon dolzarb bo'lib turibdi. In Japan also in progress, not finished, liberalization has not been finished, in progress. Yaponiyada ham energetika sohasini liberallashtirish jarayoni faol davom etmoqda. Mamlakatimiz hukumati esa bu borada jiddiy ish olib boryapti. O'zbekistonda sanoatni takomillashtirishga qaratilgan kuchli tizim barpo etilayotganini bilaman. Ma'lumki, mahalliy korxonalarning raqobatbardoshligini oshirishga to'sqinlik qilayotgan asosiy muammolardan biri bu ishlab chiqarishda energiya sig'imining yuqori darajasidir. Uning eng samarali yechimi esa ushbu bozorda raqobatbardosh narx mexanizmlarini joriy etishga qaratilgan elektr energiya va quvvatlar bozorini liberallashtirishdir. Albatta, O'zbekistonda bu o'zgarishlarni amalga oshirishdan oldin tadqiqot ishlari olib borildi va energiya resurslaridan foydalanishning aniq tahlili asosida narx siyosatining yangi mexanizmi ishlab chiqildi. Bu sanoatni takomillashtirish yo'lidagi juda to'g'ri qadamdir. Energetika iqtisodiy faoliyat va ijtimoiy farovonlikning muhim tarkibiy qismidir va energiya bozorlarini liberallashtirish energetika holatining yangi va juda muhim jihati hisoblanadi. Shuning uchun bu yo'nalishda ko'rilgan choralar faqat foyda keltiradi. Raqamlarga e'tibor qaratamiz. Respublikamizda oxirgi 5 yilda aholiga yetkazib berilgan elektr energiyasi 11 milliard kilovatt soatdan 16 milliard kilovatt soatgacha. Tabiiy gaz hajmi esa 10 milliard kub metrdan 13 milliard kub metrga oshgan. Lekin birgina 2021-yilning o'zida haqiqiy talabga nisbatan 2-3 milliard kilovatt soat elektr energiyasi yetkazib berilmagan. Bunga bir qator omillarni sabab qilib ko'rsatish mumkin. Xususan, energiya ta'minotidagi uzilishlar, ko'rsatiladigan xizmatlar sifatining pastligi, soha korxonalarining moliyaviy holati barqaror emasligi bois energiya resurslariga nisbatan yuzaga kelayotgan qo'shimcha talabni ta'minlash uchun ishlab chiqarishning yangi quvvatlarini barpo etish, xususiy investitsiyalarni keng jalb etish uchun energiya resurslar bozorini bosqichma-bosqich isloh qilishni taqozo etmoqda. Shundan kelib chiqqan holda Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika resurslarining narxlarini o'zgartirish to'g'risidagi qarori loyihasi ishlab chiqildi. Hamyurtlarimiz e'tiboriga havola qilingan qaror loyihasi energetika sohasidagi yagona islohot emas. O'zbekiston iqtisodiyoti keyingi 20-30 yilda 10-12% miqdorda yiliga o'sib borishi kerak. Bizi xalqimiz dunyoni rivojlangan mamlakatlari qatoriga tez orada qo'shilishi uchun, bunday o'sish sur'atlarini ta'minlash uchun energetika sohasi hamma kerakli ishlarini qilib bo'lish kerak. Energetika sohasini rivojlantirish uchun texnik tayyorgarlik ishlari ham olib borilmoqda. Bundan tashqari, butun energiya tizimini boshqarish uchun va butun tabiiy gaz transportirovka tizimini boshqarish uchun nazorat qilish va ma'lumotlar olish va boshqarish tizimlari o'rnatiladi va bu yagona tizim inson omilini maksimal darajada kamaytirgan holda tizimni boshqarishga yordam beradi. Shu rivojlanish konsepsiyasiga ko'ra ishlab chiqarilayotgan energiyani 80% gaz yoqib elektr energiyasini ishlab chiqarsa, shu 80%ni 100% deb olganimizda undagi 70% quvvatlar eski hisoblanadi. Ularning o'rniga yangi elektr stansiyalar ishga tushirilishi kerak. Misol uchun
quyosh elektr stansiyalarini ustiga bulut kelib qolgan paytda ularning quvvati tezda tushib ketadi. Yarim soat ichida 80% yo'qoladi. Zamonaviy stansiyalar xuddi shu yarim soat ichida boyaga kerakli yuklamani bizga o'rnini qoplab berish kerak. Va bunday katta-katta miqdorda tarmoqqa, elektr energiya ishlab chiqarishga, gaz transportiga, gaz taqsimlashga katta-katta investitsiyalar talab qilinadi. Bu investitsiyalarda qaytimlilik bo'lish kerak. Tariflarini oshishi mana shu qaytimlilikni ta'minlab beradi. Toshkent issiqlik elektr stansiyasi bu gaz qurilmasining hududidamiz. Bu qurilma dunyo tan olgan zamonaviy energiya blok, quvvati 370 megavat. Blok to'liq raqamlashtirilgan. Yoqilg'i sarfi eski energiya bloklariga nisbatan 2 barobar kam. Bizani eski energiya bloklarimiz 60 yildan beri stansiya ishlayapti. Almashtirish dolzarb masala. Oddiy misolda tushuntirib o'tish harakat qilaman. Odamlar yangi avtomobillarga o'tyapti. Nima uchun? Oldingi eski marka mashinalarga nisbatan 2 barobar kam benzin sarf qiladi. Ko'rib turibmizki, hali eski mashinalar ham bor. 100 kilometrga 15 litr benzin sarf qiladi. Nima uchun bu odamlar almashtirmayapti? Yo'q, xohishi yo'q. Bor xohishi. Mablag' yetmaydi. Bizda xuddi shunaqa vaziyat. Qish mavsumida aholining gaz iste'moli keskin ko'payadi. Bu albatta aholini birinchi navbatda ta'minlash kerak gazni. Bizani gaz iste'molimiz keskin kamayadi, o'rniga mazut yoqamiz. Mazut esa juda qimmat baho xomashyo. Tarif sarf xarajatni qoplab daromad keltiradigan bo'lsa, bizga ham ta'mir ishlarini, ham personalni saqlab turish, ham ishonchli ishlashni ta'minlab berishga erishamiz. Moliya vazirligi, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi va energetika vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan qaror loyihasida birinchi navbatda aholining kam ta'minlangan qismini ijtimoiy himoya qilish asosiy mezon qilib olindi. Xalqaro tajriba hamda aholining kam ta'minlangan va past daromadli qatlami manfaatlardan kelib chiqib, ijtimoiy himoya samaradorligini oshirish uchun ijtimoiy norma tizimi butun respublika bo'yicha amalga kiritilishi belgilanmoqda. Ijtimoiy me'yor nima uchun bu amaliyotga tatbiq qilinish kerak degan savol tug'ilishi mumkin. Shu nuqtai nazardan ham, demak, subsidiyalarning yo'naltirilayotgan subsidiyalarning manzilli yetib borishini ta'minlash maqsadida ijtimoiy iste'mol normalarining me'yorlarining joriy qilinishi bu har taraflama adolatli bo'ladi. Lekin narx siyosatini amalga oshirish aholining kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini biroz qiynab qo'yishi mumkin. Shu maqsadda butun dunyoda qo'llanilgan, demak, ijtimoiy iste'mol me'yori dan foydalanishga qaror qabul qilindi. Aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj va kam ta'minlangan qatlamini himoya qilish qarorning pravat maqsadi hisoblanadi. O'rtacha oylik iste'molning konkret miqdorlarini aniqlash maqsadida Toshkent va Namangan viloyatlari hamda Toshkent shahridagi abonentlarda tanlanma o'rganish o'tkazildi. Respublikada elektr energiyasi iste'mol qiluvchi jami 7.3 million abonent mavjud bo'lib, ularning 80% oyiga o'rtacha 200 kilovatt soatgacha elektr energiyasini iste'mol qiladi. Lekin mazkur xonadonlarning hissasiga aholi iste'mol qiladigan jami elektr energiyasining bor-yo'g'i 31% to'g'ri keladi xolos. Bu holat tabiiy gazdan ham xuddi shunday holat kuzatish mumkin. Ya'ni o'rganish natijalariga ko'ra, hududlarda yilning isitish talab etilmaydigan davrida eski qurilgan ko'p quvvatli uylarda yashovchi 86%, yangi qurilgan ko'p quvvatli uylarda yashovchi 65% hamda hovlilarda istiqomat qiluvchi 57% aholi oyiga o'rtacha 250 kilovatt soatgacha elektr energiyasi iste'mol qiladi. Xuddi shunday isitish mavsumida esa ushbu ko'rsatkichlar ko'p qavatli eski qurilgan ko'p qavatli uylarda yashovchi 78%, yangi qurilgan uylardagi ko'p qavatli uylardagi 77% hamda hovlilarda istiqomat qiluvchi 44% aholi iste'molchilari, demak, 250 kilovatt soatgacha elektr energiyasini iste'mol qiladi. Shu bilan birga qaror loyihasi bilan tabiiy gaz iste'molida, demak, mavsumiylik nazarda tutilyapti. Bu isitish talab etilmaydigan davrda 200 kub metrgacha bir oyda har bir abonent uchun va isitish talab etiladigan davrda 700 kub metrgacha, demak, iste'mol me'yorlari joriy qilinish ko'zda tutilgan. Shuningdek, yuqoridagi hududlarda yilning isitish talab etilmaydigan davrda eski qurilgan uylarda ko'p qavatli uylarda yashovchi abonentlarning barcha abonentlar to'liq hamda yangi qurilgan ko'p qavatli uylarda yashovchi 99% abonentlar hamda hovlilarda yashovchi istiqomat qiluvchi 86% abonentlar oyiga o'rtacha 200 kub metrgacha tabiiy gaz iste'mol qiladi. Bu, demak, isitish talab etilmaydigan davrda. Shu bilan birga isitish mavsumida esa eski qurilgan ko'p qavatli uylarda yashovchi barcha abonentlar, yangi qurilgan ko'p qavatli uylarda yashovchi 93% hamda hovlilarda istiqomat qiluvchi 84% abonentlar oyiga o'rtacha
700 kub metre uchun tabiiy gaz iste'mol qiladi. Albatta, ijtimoiy iste'mol me'yorlarining joriy qilinishi bu davlat tomonidan ajratilayotgan shartli subsidiyalarning manzilga yetib borishiga demak turtki bo'ladi. Aholi iste'moli bo'yicha o'tkazilgan o'rganish natijasidan kelib chiqib, ijtimoiy norma miqdori elektr energiyasi iste'moli uchun 250 kilovat soatgacha, tabiiy gaz bo'yicha mavsumiylik nuqtai nazardan kelib chiqib, aprel-sentyabr oylari uchun 200 kub metrgacha va oktyabr-mart oylari uchun 700 kub metr miqdorgacha belgilanmoqda. Qaror loyihasiga ko'ra, 2022 yil 1-iyuldan boshlab aholi uchun elektr energiya iste'moli 250 kilovat soatgacha 325 so'm, 250 kilovat soatdan yuqori har bir kilovat soat uchun 650 so'm miqdorida qilib belgilanmoqda. Bu nima degani? Bu agarda aholimiz o'rtacha oyiga 250 kilovat soatgacha elektr energiyasini iste'mol qiladigan bo'lsa, oylik xarajati 7,5 ming so'mgacha tashkil qiladi. Undan tashqari, agarda aholi 400 kilovat soatgacha iste'mol qiladigan bo'lsa, oylik xarajati 61 ming so'mgacha tashkil qiladi. Qaror loyihasi asosida tabiiy gaz iste'moli bo'yicha ham yangi miqdorlar belgilanmoqda. Tabiiy gaz bo'yicha ham tariflar qayta ko'rib chiqilmoqda. Isitish mavsumida 700 kub metrgacha iste'mol qiladigan aholi uchun tariflar 410 so'm etib belgilanmoqda. 700 kub metrdan ortiq iste'mol qiladigan aholilarimiz uchun har bir kub metr tabiiy gaz uchun 1200 so'm miqdorida qilib belgilanmoqda. Isitish mavsumidan tashqarida esa 200 kub metrgacha tabiiy gaz iste'mol qiladigan aholi uchun tariflar 410 so'm, 200 kub metrdan ortiq iste'mol qiladigan tabiiy gaz uchun har bir kub metr uchun 1200 so'm miqdorda belgilanmoqda. Hozirgi kunda mazkur qaror loyihasi muhokamaga qo'yilgan, kelib tushadigan taklif yoki tashabbus har biri ko'rib chiqiladi va bu borada aholi va fuqarolarimizdan faolroq ishtirok etishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Qaror loyihasiga ko'ra, 1 kub metr tabiiy gaz Navoiy va Olmaliq kom metallurgiya kombinatlari, byudjet tashkilotlari uchun 1300 so'm, avtomobillarni gaz bilan to'ldirish kompressor stansiyalari uchun 1200 so'm, issiqlik elektr stansiyalari uchun 1000 so'm hamda qolgan yuridik shaxslar uchun 1150 so'm miqdorida belgilanmoqda. Suyultirilgan gaz esa aholi uchun 1600 so'm miqdorida belgilanmoqda. Korxonalarni uzoq muddatli rejalashtirishga moslashtirish, operatsion samaradorlikni va energetik tejamkorlikni oshirish hamda tan narxini pasaytirish maqsadida joriy yil uchun yangi narxlar bilan birga 2023 yil 1 apreldan kuchga kiradigan yangi miqdorlar ham tasdiqlanmoqda. Qaror loyihasiga ko'ra, 2023 yil 1 apreldan o'rnatiladigan yoqilg'i energetika resurslarining narxlari 2024-2025 yillarda faqatgina inflyatsiya darajasiga indeksatsiya qilib boriladi. Shuningdek, loyihada 2026 yildan boshlab elektr energiyasi tabiiy va suyultirilgan gazning ulgurji bozoriga o'tilishi hamda narxlar erkin shakllanishi ko'zda tutilgan.